Assalomu alaykum, Abdulaziz kanalining aziz obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, sizlar bilan ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Mana, xudo xohlasa, sizlar uchun buqalarni udorlari kelgan. Xudo xohlasa, Muzaffar akaga mana bir qator ko'rsatishimiz mumkin. Hafta kunini aytib o'tib ketsak, bugun hafta kuniga yakshanba, hop, 9 mart 2025 yil. Mana buqalarni ko'chatlari, mana. Maydasidan, kattasidan, hammasidan bor. Mana kichkinalaridan olaman desalaring, mana, akalar. Udorlari. Xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin mana. Assalomu alaykum, Muzaffar aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom, azizlar. Obunachilar, hammalarga salom. Charchamay keldingizmi? Ha, rahmat, aka. Bugunga nechta endi, aka? 29 ta, Alloh xohlasa, 29 bosh. Xudo xohlasa, 29 ta. Muzaffar aka, Hammasi novvos ammo. Hammasi novvos. Ha, iloji yo'q. Aka, bugun arzon qilib berasiz narxlarni, xudo xohlasa ya. Nimaga desam, aka, men anchadan beri video qo'yganim yo'q obunachilarga. Arzon bo'ladi ya, xudo xohlasa. Arzon. Qani, boshlayverdik. Bo'ylari nechi, aybi qanaqa, aka, bularni? Aybi nima? Ey, bu shu yeb ichamiz, eybi. Aybi yeb ichishlarga garantiya beraverasiz. Ha, eybi yeb ichamiz. Xudo xohlasa, qancha garantiya berasiz, aka? Yeb ichishini. Yeb ichishini bir hafta garantiya berasiz. Bo'yi nechi ekan? Buni 5 ekan mana shu. 1.5, mana shu eng kattalari ya. Ha, buni 5 ta. 1.5, mana shu ikkita kattasi 1.5 chiqdi. Aytaylik, ha. Shu 10 ta. Ha, 10 donasini bir aytaylik. Vallahi o'lchangchi. Buni 5 dan 1 metrgacha ekan. 1.5 dan 1 metrgacha. Mana. 5 dan 1 metr. Pashti farq qilmas ekan, akalar, 1.5 5 5 1 atrofida olaverasizlar. Kattaroqlar ham negizda 5 ta farq bor. Mana shundan dedingizmi? Ha, mana shundan boshlab 10 donasini aytamiz. Mana, akalar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mana shu 8, 10 tasi bitta aytaylik, mana. 10 donani bitta narxini bitta aytamiz. Nechi puldan deymiz endi? Uka, mana shularni bozorga olib chiqsam, uka, misolda mana shu mollarni 12 milliondan narx aytamiz, 12, 12,5dan. 12dan emas, 11,5dan, bir jegi bo'lsa 11,5dan beramiz. 11,5 dan bir yerga ketdi. Bir jegi bo'lsa beramiz. Hop, kalla olaman deydigan bo'lsa, ichida misol men buni olaman, ya buni, ya buni olaman deyishi mumkin, misol. Kalla olaman deydigan bo'lsa, 12 milliondan 11 milliongacha, 500 ming plyus, 500 ming minus. Bo'ldi. 12 milliondan 11 milliongacha ketdi. Ha, shunday. Tanlab olishiga. Ha, bir jegi bo'lsa 11,5 million, ha. 11,5 million. Endi bag'ga o'taylikchi. Bo'yini o'lchab qo'yaylikchi. Hop. Mana shumida? Mana shunda. Ko'rsatib qo'yaylikchi obunachilarga. 96, 95 ko'ring. 95. 1, 2, 3, 95 ga olaverasizlar mana. 5 tasini bir yergami endi? 5 tasini bir jerga aytaylik. 5 tasini bir yerga. Mana shundan, mana shu qoradan shungacha. Ha, shungacha 5. Mana shungacha. Qanchadan deymiz endi bular? Bularni 10 milliondan demaymiz, uka. 10 milliondan. 9 million 500 mingdan kamini qilib beramiz. Tushunding endi. Qanchadan? Ey, Abdulaziz yuzdan desam, kamaytirib beramiz anchagina. 9 million 500 mingdan kami bor, uka. Akalar, qaranglar. Narigilarni 11,5 million dedingizmi? 11,5 milliondan. Obunachilar, pashti mana shu 10 ta bilan mana shu 5 ta pashti bir xil. Narxini arzon aytyapti. Telefon qilib aloqa qilsalaring, ishlaring bitadi, xudo xohlasa. 9,5 dan kam bor, ha? 9,5 dan Xudo kami xohlasa. bor, uka, 9,5 milliondan mana shu 5 tasi kami Xayr bor. emas, kami bor. Donig'i qanchadan? Donig'i, uka, Mana shu 5 tasi. 200 so'm plyus, 200 ming minus, shunday. Bo'ldi. Kelishib. Ag'i bag'i 9,5 dan ag'i bag'i ekan. Endi Endi bag'ini aytaver, bitta aytamizmi yo yo'q, bularni ham ikki bo'lak aytamiz. Uka, bu yerda bo'yini o'lchab qo'yingchi buni ham. 95, 95, 95 ta. Nechagacha o'lchaylik? 90 gacha. 95, 90 atrofida. 2, 3, 4, 5, 6 ta. 6 tasi bo'yi 90, 95 atrofida. Ha, 90 dan 95 gacha. 95 gacha. Qanchadan deymiz endi bularni? Bularniga 9 dan emas, 8,5 dan deymiz. 8,5 dan xayri bor. Xayri bor, kami bor masalan. Akalar, mana 6 tasi 8,5 milliondan kami bor, ha. Xudo xohlasa. Keyingilarga o'taverishchi. Videoni Keyingisi mana cho'zmasdan. 3 tasi, uka. Mana shu 3 ta. Uchalasi mana. Kichkinagina to'pponcha buqachalar ekan. Uchalasini uchtasini, to'rttasini bitta aytaylik bo'pti mana. Qaysi? Mana shu to'rttalasimi? Ha, shu to'rttasini bitta aytaylik. Mana shu mana to'rttalasi. Obunachilar, mana ko'rishlaring mumkin. Ichida. Qanchadan deymiz endi buni? 7 600 mingdan kami bor ular. 7 600 mingdan. Bo'yni ko'rmadik-ku. Bo'yni ham ko'rib qo'yaylikchi buni. Bo'yi 83dan 83dan 85gacha ekan. 85, 80 plus 85 atrofida-da, ha? Shunaqa. Xolos, 83, 85 atrofida chiqyapti. Mana shu beshalasi, ya, to'rtalasi. Mana shu to'rtalasi. Qanchani dedingiz? 7 600 mingdan 7 600 mingdan kami bor, ha? Mana gibrid shekilli bunchalik, endi bilmayman. Mana shu beshala, to'rtalasi bir yerga olsa 7,5 dan bo'lmaydimi? Bo'ladi, 7,5 dan beramiz. 7,5 dan to'rttasi bitta yerga, xudo xohlasa. Keyingilarga o'taveraylikchi. Endi mana uka quloq arzonlari keldi. Mana. Quloq arzonlari. Bular xudo xohlasa puli arzon. Ularni uka 6 500 mingdan bir joyga bo'lsa beramiz. Mana shu to'rttasi 6 500 dan. Yakkalabga bo'lsa 200 ming plus, 200 ming minus. 200 ming plus, 200 ming minus. Akalar, mana narxlarni chiroyli qilib yoritib berdi degan umiddamiz. Sizlar uchun mana bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana. Ko'rishlaring mumkin mana ko'chatlari hammasi. Oyoq qo'llari kelishgan shpagatlarni qarang, shpagatlarni. Bellarni qo'l. Mana shu yerda bitta yoqadi, bitta kuchlisi bor edi. Qani? Muzaffar aka, mana shu yerda bitta amash. Mana aka, ko'rishlaring mumkin. Kalla oshlarni ko'rsatib qo'yamiz. Arg'amchilarni nima qilamiz? Dastlabkami? Bitta arg'amchisi, ha, hammasi dastlabki. Bepul ha? Ey, nuqta arg'amchi uyga yetib borish ham ichida dastlabkasi. Dastlabkasi qaygacha dastlabki aka endi? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab mana shu narxlarni ichida, xudo xohlasa. Mana obunachilar. Agar hammasini 29 tani bir joyga olaman degan odam bo'lsa, chiroyli qilib ayrimni qilib beraman. Kamini qilib. Mana 29 tani bir yerga olsalar akalar narxlarni arzon qilib beradi. Akalar, videorolikka yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.